안녕하세요. 반갑습니다. 파로코입니다. 아사라와레크 마치니즈게 미니니스 파로. 이 코스모토로스 카리스텔 다스가 후시기루스. 북은 사키슨치 다스. 사키슨치 다스다 북은 베스트즈라블란들게알리스테 누건다 버전다 서툴 올리시네 낙나원의 약불시네 우르게나스. 물건 사기 낙사 서툴 올리시 베스 복시네 우르게알리 슈닝춘 브르게알리스테 복시가 아라카트 클라우스. 저는 오늘 백화점에 갔습니다. 백화점에서 바지와 신발을 샀습니다. 바지는 35,000원이고 신발은 24,500원이었습니다. 가방도 사고 싶었습니다. 하지만 가방이 너무 비쌌기 때문에 사지 않았습니다. 두 양기 수술라 양기 고신자라는 biz birgalikda chuqurroq o'rganamiz. Sonlarni 10,000, 20,000, 100,000 ularni ham chuqur o'rganishni boshlaymiz. Demak, birinchi gapimiz jonim oni Pekvajonga kassimida. Men bugun Pekvajon joy nomi, ya'ni buni bermang. Ga bordim, buni bermang, ga bordim. Joy nomining o'rniga supermarket, supermarket shijang, bozor, kage, magazin, yoki duka. Shu joy nomiga, qavsning ichiga shu so'zlarni va boshqa so'zlarni qo'yib ko'rsak bo'ladi. Chonin oni supermarketga kassimida. Men bugun supermarketga bordim. Chonin oni shijangga kassimida. Men bugun bozorga bordim. Chonin oni kage kassimida. Men bugun dukonga bordim. 이케치 가문은 백화점에서 옷과 신발을 샀습니다. 오늘 일만다 옷과 옷부 기음대가는 과에서 부 와 소스 신발을 샀습니다. 야니 부 나사 놈라를 아우스치게 브릿치 나사 와 이케치 나사는 서툴 볼든 샀습니다. 서툴 볼든 demak, Pekvajonga ot va shimbari sassimnida. Universitetdan kiyim va poyabzalni sotib oldim. Shimba poyabzal degan. Chima, yubka. Paji, shim. T-shirt, ingliz tilidan kirib kelyapsiz. T-shirt, ya'ni futbolka. Undan va krossovka. Kudu. Туфли, ойоқки. Слипер, шиппак деб таржима қилинади, шиппак. Демак, ҳаҷини 35000 вон иго, шинбари 24500 вон иёсимида. Шин 35000 вон бўлиб, туфли 24500 вон экан иёсимида бу. Экан, яъни эди, дирни o'tgan zamoni edi ekan. Go'shtda degani qilishni xohlamoq. Qilishni xohlamoq. Masalan, kada ta maqsuzi tushib ta tushib qoladi va kagoshta kagoshtsinida borishni xohlayman. Odam kelmoq kagoshtsinida kelishni xohlayman degan. Bu yerda kabando kagoshtsinida, ya'ni sada degani sotib oldim. Kabando, sumka ham sagosh postinida sotib olishni xohlagan edim. Chunki shpostinida bu o'tgan zamon. O'tgan zamon bo'lganligi uchun sumka sotib olishni ham, sumka ham sotib olishni xohladim. Sumka ham sotib olishni xohladim.
하지만 가방이 너무 비싸기 때문에. 하지만 내게 가방이 순간 너무 너무 주다니까 비싸기 때문에. 비싸다는 게 아니라 큰 맛이야. 다 주거라는 말이 때문에, 비싸기 때문에, 웃겨서 비싸기 때문에 큰 맛이게 쇠비, 큰 맛이게 우춘들 다시 맞구나. 내게 손가 큰 맛이게 쇠비. 사지 않았습니다. 사지 않았습니다. 사다 소트번호 지 않았습니다. 소트 얼마든 내 다짐하구나. 야니 지 않다 무 은컬 세는 은컬 고수자스 고수수학할 오늘 모리시스기학대 아이란다. 사지 않았습니다. 소트 얼마든 소트 지 않다 그 맛을 샀습니다. 샀습니다. 저도 얻음 저도 얻음 필부자게 사다 사다 소득 얼마 샀습니다. 소득 얼마 사지 않았습니다. 사지 않았습니다. 소득 소득원만 사지 않았습니다. 소득원만 여기 안 수준은 여수 샀습니다. 야니 소득원은 수준 여수 야니 샀습니다. 소득원은 안 샀습니다. 여수 bu sotib olmadim ya'ni sotib oldimni qarama qarshisi inkor fe'liga o'zgartirdi. Sasmida sotib oldim, an sasmida sotib olmadim. Endi biz sizlar bilan birga buyum, narsa buyum nomlari haqida o'rganamiz. Mulkor, narsa buyum degan. Pan, pan, pan degan unvon. Uyu, uyu sut. Chutsu. Juice bu juice yani sok cola cola o'zbek tilida ham cola degan kaja kaja shirin deymiz kaja yemi bami kaja shirinli kaja shirin pan uyu juice cola kaja chia pasta pino sabun shampoo shampoo rinse rinse sugar soch chia pino shampoo rinse sugar kinki predmet nomlari podo uzun
사과, 얼마, 딸기, 글루텐, 오렌지, 아필신, 복숭아, 샤돌, 인드게 맞서있는 수목도 흐르리게 수량 명서 그때 2다, 3다, 4다, 5다, 타, 타 수수 우 목도 흐르리게 대박아 한 개, 두 개, 세 개, 네 개, 다섯 개 개, 우, 타, 드가 개, 개, 우, 타, 드가 보시오자 야니 5다, 다섯 개 사과 다섯 개, 얼마 5다 검책 두 개, 납달 이시다, 여섯 개, 어치다, 일곱 개, 이치다, 여덟 개, 작스다, 아홉 개, 독스다, 열 개, 운다. 니만, 개, 우타, 우무리, 자미, 기타, 다락트, 기톱, 머시나, 마시나, 납달, 기톱. 니만, 개, 네만, 개, 대기한 수수고, 타 수수고. 다드게 하고 오늘 얘는 신호입니다. 마사라 반캐, 1반캐, 2반캐 여기 2시샤 오든 2시샤 오든 되게 하는데 평시작이다. 차시캐, 바캐 마사라 커피, 초이라게 찬시작이다. 찬 차 한 잔 커피 두 잔 초이 1차시캐, 커피 2차시캐 톱라게 구원시작이다. 2다 키톱, 3다 키톱 책 두 번, 책 세 번, 무언 시작을. 바라, 여기 리스트 있는 학살라기야, 잔. 아살라, 조날 읽다, 착지 투자. 근데 목덜 벌리기는 약나라 시작을 싶어라. 오렌지 세 개를 샀습니다. 오렌지 아필신 세 개를 샀습니다. 우치. 다, 네, 말을, 네. 보시면 자세. 샀습니다. 소득 얼든. 소득 얼든. 네만, 우즈빅들이다. 아벨신 3다 얼든, 네임스. 캐리스틴데이스, 오렌지 3개를 샀습니다. 아벨신 3다는 소득 얼든. 네만, 트리트맨 3다가 나와있기라. 오렌지 3개를 샀습니다. 콜라 두 병을 샀습니다. 콜라 콜라 두 이키다 병 부티카 여기 시샤는 소득 얻어 콜라 두 병을 샀습니다. 콜라 이키 시샤 소득 얻은 대한 긴기 가보는 커피 한 잔을 마셨습니다. 마셨습니다 대한 후 마시다 마십니다 그치듬 어떻게 하자면 포마스 마셨습니다 야니 그치듬 커피 한 잔을 마셨습니다. 커피 1 차시간을 치듯 커피 1 차시간을 치듯 대타지마 끝나 책 네 권을 샀습니다. 책 뒤에는 기톱 네 돌 권을 다 권 우 기톱들에게 시작되게 다 구심자스 소득 얻어 기톱 돌다 소득 얻어 책 네 권을 샀습니다. 총이 한 장을 주었습니다. 주었습니다. 베르든. 베르든 등한 총이 등한 총이 바락. 바락. 바락 뜻다는 베르든. 이만 뜻다 바락 베르든. 바락 나게 장 시작한 장. 우리들은 아마 스타트까지 왔다. 정리 한 장은 좋습니다. 인데 birgalikda sonlarni o'rganishni boshlaymiz. Sonlar. O'tgan darslarimizda biz 10 gacha sanashni o'rgatgandik. Il, i, samsa, o, yu, chi, tan, ku, shi. 100 pek degan. Pek. Pek. Ming, chon. Umming, man. 100,000, 10,000
1 milyon 100만, 10 milyon 1000만, 100 milyon ok, 1 milyar 10 ok. Bunu daftarınızda yazıp olayım. Yazıp olganingizdan keyin biz sizler bilan birga mashq qilishni boshlaymiz. İki İ 25 İşi O 254 İbek Oşimsa İbek Oşimsa pek bu yüzdü ya. İçan Obek Saşip Ku İçan Obek Saşip Ku Kingsi 10.000 man 20.000 iman 30.000 sanma. Burada adı 25.497. Demek İ Man 5.000 lirası. O O çan 400 Sabek 90 Kuşi Yitti Çi İman Açan Sabe Kuşi Çi İman Açan Sabe Kuşi Çi 100 binle 10 binle etkendi. Çünkü man 10 bin 10 bin yani 10 da 10 bin 100 bin bura. Karıştırdığında sanal soğanın şundaki kupalarını açabiliriz. 254.978 İşi olan saçon kubek çeşit hal. İşi olan saçon saçon kubek çeşit ol. Kubek çeşit Ha, kubek çeşit. Ha, demek 224.978 İşi demek ahırı sanınız İşi olan saçan kubek çeşit hal. İşi olan saçan kubek çeşit hal. Bir de 2.349.781 İbek Samşit Saman Samşit Saman Samşit Saman 9.781 netten Kuchon Chilbek Halshi Yi Kuchon Chilbek Halshi Yi Halshi Yi Koreyada do'kon yoki magazinlarda biror narsaning nomini so'rash uchun har doim olma indika yoki olma eriyo deb so'raladi. Ya'ni bu qancha degan? Olma indika bu taforma, olma eriyo bu yo'q. Ikkalasi ham birgalikda hurmat ma'nosi deb ataladi. Olma indika, olma eriyo qancha, bu qancha degan?
Demak, keyingi mavzuyimiz sizlar do'konda yoki bozorda biror narsa sotib olganingizdan keyin ular pulingizga chek beradi. Songchan deb ataladi. Songchanda olgan buyumlarimiz nomlari, uning miqdori va narxi yozilgan bo'ladi. Total, paket, total jami degani va jami summasi deyilgan bo'ladi. Buyumlar bank, nege, ichon qaldagon not footda 2800 won uyum sege chon obegon sut 3ta 1.5 won sagwa 10ke 7000 won olma 10ta 2000 sum juz hanbyeong 2100 won juz yani sok 1 butelka 2100 won hapke jami 13900 sun, 13900 won. Keyingi mashqlarimizni o'tamiz. Dialog. Mo'zda tadoshibsizmika? Nima qilmoqchisiz? Nima qilishni xohlaysiz? Hekva jome qilmoqchisizmida? 10 yil makka borishni xohlayman. 10 yil makka bormoqchiman. Kabanni sasimmika? Sumka sotib oldingizmi? Sumkani sotib oldingizmi? Kabanni saji anasimnida. Sumkani sotib olmadim. Chi anasimnida qo'shilganligi uchun sotib olmadim. Agar sotib oldim demoqchi bo'lsak, kabanni sasimnida. Ne kabanni sasimnida. Ha, sumkani sotib oldim degan bo'lardi. Lekin sumkani sotib olmadim, ya'ni kabanni saji anasimnida. Kingsa we ansasimnika we we degani nega ansasimnika sotib olmadingiz agar an bu inkor fe'lni inkor ma'nosiga o'zgartiradi agar anni yo'q bo'lsa edi shu yerda we ansasimnika nega sotib oldingiz bo'ladi we ansasimnika bo'lgani uchun nega sotib olmadingiz? Nega sotib olmadingiz? Pisagi temune sachi anasimnida. Pisagi temune qimmatligi tufayli sotib olmadim. Pisagi temune sachi anasimnida. Sotib olmadim. Kingsi sagari myokke sasimnika. Myokke. Myokke degani necha ta, nechta degani. Olma nechta sotib oldingiz? Sagvari myokke sasimnika. Sege sasimnida. 3ta oldim. 3ta sotib oldim. I chegin olma imnika. Bu kitob qancha? Olma imnika degani qancha? 12000 won. 12000 won. Man 2000 won imnida. 10,000 degani man edi, 12,000, man 2000 on izda. Demak, bugungi darsimiz tugadi. Bugungi darsimizda biz sotib olishni, do'konda narxni aytishni o'rgandik. Kelasi darsimizda kelajak rejalari, kelishuvlar haqida o'rganamiz. Kelasi darsda ko'rishguncha, xayr.